Gunoh insonda bor. Payg'ambar alayhissalatu vassalom nima dedilar? Kullu bani Adam al-khatta'un. Odam bolasi borki, hammasi xato qiluvchidir. Xatta'un ko'p xato qiladi degani. Xoyrul xatta'ina at-tawwabun. Xatokorlar ichida eng yaxshisi tavba qilgani dedilar. Siz tavba qilib xatoligini bilgan zahotingiz astagfirulloh deb keyin o'sha qilgan gunohingizni, xatoyingizni isloh qilib, bo'ldi bunga qaytib yaqinlashmayman deb nadomat qilib yursangiz, sizga ajr bo'ladi. Tavbaning ko'p sharafi bor. Tavba bandalik izhori. Alloh bandani qachon yaxshi ko'radi desa, bandaligini izhor qilganda yaxshi ko'radi, ojizligini izhor qilganda. Ya Rob, anta robbi la ilaha illa ant xalaqtani. Ey Parvardigorim, ey Robbim, sen meni Parvardigorimsan, meni yaratgansan. Ya'ni abu ulaka bi ni'matika alay, menga bergan ne'matlaringni e'tirof qilaman. Va abu bi zambi, xato gunohlarimni ham e'tirof qilaman. Faghfirli, shunday ekan meni gunohimni kechir. Gunohini e'tirof qilishlik bandaning fazilati hisoblanadi. O'zini gunohsizligini da'vo qilishlik emas. Xatodan xoli emas inson. Demak, siz xato qildingizmi? Sizni xatolaringiz endi islom hayotida, ta'limoti mobaynida ta'lim olib, o'rganib, unga amal qilib borar ekansiz, xatolarni isloh qilib borsangiz, siz komil insonga aylanib boraverasiz.